Assalomu alaykum YouTube ahli. Mana yana bir uyimiz tayyor bo'lib qoldi. Eshik romlarini ham qo'ydik. Va ichkarilarini ham ko'rsatamiz. Shu kanalimizni ko'rib, uylarimizni qurayotgan, kuzatayotganlar, o'sha yerda pastda qizilda podpisatsiya degan narsa bor, o'shani bosib qo'ysanglar, zan kanalimizni ko'proq odamlar ko'rib turadi shunda. O'shani bosib olarsizlar. Ancha bitib qoldi zinalari ham. Mana shu uyni tezroq bitirib arzon sotish niyatimiz bor. Podvalida 3 ta xonasi bor. Bu yerda mana oldi kalidor. Kalidordan to'g'ri deydi spanni. Bu yerda oldida mana ayvonchasi bor. Ayvonchadan bu yerda ham spanni kataloglarigacha bo'lgan. 3 ga 3.5. Bu yer 2 ga 4 mana. Bu yer yana bitta spaniyoni patarovlari o'sha mallarni oppoq qilib qo'ygan. Bu yerda zal. 7 metrga 4 metrlik katta zal. Eshik romlarini mana qo'ydik. Xudo xolisa. Bu yerda mana ko'cha ko'rinishi shabada domla. Bu yerda super optimi bozor massiv строительный. Bizning telefon raqamimiz 99-363-06-02. Kelinglar, savdolashamiz, arzon berib yuboramiz. Pulini bo'lib-bo'lib berishga ham, yetmagan joyini bo'lib-bo'lib berishga ham berib yuboramiz. Sog' bo'ling, tinch bo'ling, podpisatsiya qilishni unutmanglar. Sog' bo'linglar. Biz davom etamiz. Arzon arzon uylarni